Hurmatli aziz obunachilar, mana Qo'shtog'imiz Makka shahridalar. Sog' salomat. Ko'pchilik xavotir olyapti Makka deylardi. Qo'shtog' tinchmi Makka? O'zingiz bir gapirib qo'ying. Tinchlik, ilho bo'lmaylar. Yurtimiz tinchlik bo'lsin. Ilohim prezidentimizga Qo'shnilarga insof bersin. prezidentimizning tan joni sog' bo'lsin. Nimaga desalar ham bu inson prezidentimiz mana hozir bizni o'ylab, sizlarni o'ylab bu samatlar jo'natdi. Qayerda bor ular prezident? Menga nima desa nima edi? Lekin rahmat shunchalik prezidentimizga Alloh taolo salomat qilsin. ilohim shunaqa martabalar ulug' bo'laversin, umrlar uzoq bo'lsin. Mana shu yerda turib duo qilyapmiz, hurmatli prezidentimiz sizni. Nimaga siz mana shu Qo'shtog'larda o'ylab shunaqa samolyotlar jo'natyapsiz, sanjoningiz sog' bo'lsin. Biz juda ham xursandmiz sizni qilayotgan ishlaringizdan, sizni xalqingizni o'ylayotganingizdan biz xursandmiz. Chunki qancha davlatlarda nimalar bo'lyapti, qo'lidan kelmaydi prezident, lekin bizning prezidentimiz обязательно shu Jiddadan olib kelasan deb aytibdi-da. Qo'shtog'i Jiddadan nimalarni olib kel hojilarini debdi. Samolyotlarda bo'sh samolyotlar jo'natyapti. Xudo xolasa Tinchlik bo'lsin. ilohim. Tinchlik bo'lsin. Nima yig'layapsiz? Bu yig'laydigan narsa emas. Prezidentimizga rahmat deyish kerak. Rahmat prezidentimizga. Ko'z yoshlar prezidentimiz uchun. Nimaga desangiz, shuncha hojilar sog' salomat. Makka bu Alloh taolaning uyi. Siz, men mehmonmiz. Chunki Allohning bu omonati. Xudo xolasa hech ham ko'ngil cho'ktirmang. Ko'pchilik o'ylayapti, Makka deylar nima bo'lyapti ekan, nima qilyapti ekan. Mana bugun iftorlik, ovqatlar mavjud. Bir chiroyli, hamma yo'q joy-joyida. Albatta diniy qo'mitaga ham, mana shunaqa biz o'ylab jo'natayotgan insonlarga ham Alloh taolo rozi bo'lsin. Qo'shtog'im sog' salomat, mana shunaqa insonlar ko'paversin. Mana bu inson qayerdan kelgan? Tojikistondanmi? Sirdaryodan keldingizmi? Hamma yo'q joyidami? Ko'ngil xotirjam. Ha, ilohim. Hurmatli aziz obunachilar, xo'p bo'la Qo'shtog'a, mana ziyoratchilarimiz salat kelgan, salat olishyapti. Hammalari xudo xolasa zo'r. Ko'ngillarni xotirjam qilaylik. Ko'pchilik xavotir olyapti, Makkada qanaqa ahvol ekan? Makkada zo'r. Bizi O'zbekistonda aholisi, o'zbekistonliklar juda ham yaxshi. Va xolasa hech qaysinisi bir nima qilgan yo'q mana bir kishiga bittadan to'g'rilsak, mana xudo xolasa ko'pchilik to'g'riza olishib, mana hammasi joylashyapti xudo xolasa. Hojona, sog'ligingiz yaxshimi? Gap yo'q, mana bittadan olib zo'r hojona. Endi hali ro'zada hozir obunachilar hamma shashiladi dasturxonni bezatishga, zo'r qilib olay deb. Xudo xolasa mana hojilarimiz bir chiroyli sabr qilib o'tirishdi. Kichkinani olib kelganmiz aka? Qayerda kichkinangiz? O'ynab yuribdimi? Gap yo'q. Kichkina bolalar bilan xavotirga o'rin yo'qmi? Hamma yo'q joyidami? Yaxshimi? Zo'r. Xudo xolasa xavotir olmanglar bizdan, qolganlardan. Xudo xolasa biz yaxshi, biz hojonalar mana tabassum bilan ko'pchilik xavotir olyapti ekan, Makkada qanaqa ekan? Zo'rmi hamma yo'q? Gapiring. Yaxshimiz, hijolat bo'lmaydi. Yaxshimi? Ha, zo'r o'g'lim. Ha, ilohim. Zo'r, hijolat bo'lmaydi. Hamma yo'q yaxshi, xudo xolasa. Hojonalar mana iftorlikka prezidentimizga aytyapti, rahmat deyish kerak. Shuncha hojilarni o'ylab, shuncha samolyotlar jo'natyapti ilohim. Qayerda bor bunaqa prezident? Rahmat, yaxshimiz hammamiz. Hammalari xudo xolasa yaxshi, xavotir olmanglar. O'sha sentrumdan kelgan insonlar hammalari sog' salomat. Inshaalloh xavotirga umuman o'rin yo'q. Haq xabarlashani qolmanglar. Bundan keyin mana ko'pchilik hojilarimiz yig'lab o'ryapti o'zlari ham xursandchilikdan, chunki endi baribir xursandchilik hammasi. Prezidentimizga rahmat. Nima ko'p prezidentimiz gapiryapsan, paxta qo'yma deydigan kommentariyada bir ikkitalik Abror Muxtor Ali aytadi-ku, shunaqalar chiqadi. Chunki bu narsani mashetda bo'lsangiz bilasiz. Mashetda holatni ko'rsangiz, mashetda holatni bilsangiz, keyin gapirsiz bo'ladi. Prezidentimizga rahmat aytishdan hech narsa yo'q. Mana hozirlar hammasi. Umar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi. Kayfa halu? Alhamdulillah. Kullu yaxshi? Kullu yaxshi zo'r. Salat mavjud. Salat bor. Tarvuz mavjud. Tovuq bor. Mastava bor. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Hojilar xursand. Hajji hamma rahmat. Tarvuz tugab qopti deyapti. Ha, kelga tarvuz. Ketyapsizmi to'rg'agani? Ha, qo'lingizda tarvuz turibdi-yu.
obunachilari bitta 300 ta 400 ta odam bor. 300 ta 400 ta odam bor. Hammasiga bitta odam to'rg'aydi, o'sha harakat qiladi. Endi iloji boricha harakat qilamiz, xudo xolasa. Mana dasturxonlarini ko'rsalar ham bo'ladi. Bir chiroyli, mana hammalari sog' salomat o'tirishibdi. Hozir onam atela videoga gapirib ketyapti. Tarozingiz yo'q-ku deb shunga ko'rsatib qo'yapman. O'zingiz atela kelib gapirdingiz. Men endi ko'rsatib qo'yishim kerak edi. Mana sharoitlari qanaqadir? Suvlari bor, choylari bor, ovqatlari bor. Suv ovqatlaring qani? Endimi? Hozir ona charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Sog'liq joyida. Omadlaringizni bersin. Qilgan ehsonlik Alloh dargohida. Mana bizni prezidentimiz duo qilib qo'ying. Shuncha hojilarni o'ylab samirlar jo'natyapti. Duo qilyapti. Makkadasiz. Ha, duo qilib qo'yinglar. Qani amin. Bitta chiroyli duo qilib beringlar-chi. Mana shuncha sharoitni yaratib qo'ygan prezidentimizga ham rahmat. Mana shu Arabistonning prezidentiga ham rahmat. Mana kelganimizga 4 kun 5 kun bo'lib qoldi. Allohimga shukr. Hurmatda yuribmiz. Hamma narsa yetarli, chiroyli. Kamchiligimiz yo'q. Prezidentimizga rahmat. Allohim zamonimizni tinch qilsin. Endi bola chaqamiz oldiga salomon bo'ling. Allohu akbar. Mana shu Sizlarga ham rahmat. albatta prezidentimizga rahmat. Muncha odam qimmatga ish qilyapti, samolyotlar jo'natyapti. Ana odam olmasdan birinchi mana shu O'zbekiston hojilarini uyga olib borasan deb shuncha samolyot kelyapti. Bo'sh samolyotlar hammasi. Ha. Bunaqa mo'llalar bilan bunaqa xadim qilishyapti hamma nimada qayerlarda. Ha. Biz yaxshimiz, tajorimiz sog', rizqimiz ulug'. Hamma yo'qimiz yaxshi. Prezidentimizga ming rahmatlar bo'lsin. Xafagarchilik yo'q, hammalari kayfiyatlari yaxshi. Uydagilar ko'pchilik uydagilar xavotir olyapti-da. Ular Instagramni ko'rib ilg'o bo'lishyapti-da, biz ilg'o bo'lmanglar. Hamma yo'q zo'r, yaxshimiz. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Rizqlaringiz, millangiz Alloh barakalarni yog'dirsin. Akbar, salomat bo'linglar. Endi bu hojilarimizni hamma uydagilarning ko'ngilini xotirjam qilsalar ham bo'ladi. Nimaga desalar ham. Bizlarda tashlayapmiz. Ha, tashlab turibsizlarmi yaxshi bizni? Men yozgan olayman. Farg'onani yozgan olaman. Gapingdan. Ha. Biz doim nima ilg'o bo'lib tashlashyapti-da bizga rasm. Endi qorilar bilan nima xatim qilishyapti hamma dumkaxonalarda. O'zbekiston xalqi tinch, omon, eson-omon yetib kelsin yurtimizga deb duo qilishyapti. Ming marta rahmat o'shalarga ham. Iloyim, aytganingiz kelsin. Xudo xolasa hamma hojilarimiz bir chiroyli. O'shan xavotir olmanglar. Mana shu meni Instagramimda ham juda ko'pchilik yozibdi, holat qanaqadi, holat zo'r. Xudo xolasa hech ham yana Umar. Tarvuz bormi? Hammalari yaxshi, mana hammalari sekin iftorlikka qarab chiqishyapti. Xudo xolasa ko'ngillaringni xotirjam qilaveringlar. Hozir olib ketyapsiz ovqatingizni? Zo'r. Faqatgina sizlardan duo qilishingni so'raymiz. Xudo xolasa o'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yana videolar kutib olinglar. Rahmat.